Yo bolalar, hammaga salom. Mening ismim Uzbek Craft. Hozircha Minecraftdagi ismim AZ7. Azbek ismlilar like bosinglar, ismsizlar esa Azbek ismi yo'qlar esa obuna bo'linglar. Men yangi video olmoqchiman bolalar. Oy, o'zim deb ulgurib qoldim. Yangi videoyimni o'zingiz tushunib olsangiz kerak. Mushuk qochib tur. Yangi videoyim boy va kambag'al bo'ladi. Tushunib oldinglar bolalar. Men o'zimga tekis zonada qishloq yasadim va mashinalar qo'shdim. Bu yaqinimizda uylar. Hozir men sizlarga buni ko'rsataman. Bu yaqinimizda uylarni bundoq qilib turib, shunday chiqamiz. U televizorlarni ko'ryapsizlarmi? Agar shu mashinadan keyin 100 ta obunachimiz bo'lsa, mana shu videoni chiqaramiz. Qiziq chiqadi ancha. Va tepani ko'ringlar. O, mana nezerlikli pullar, qo'limdagi pullarni ko'ryapsizlarmi? Ha, mana televizorlar. Mana pochka pullarni mana bu yoqqa joylashtiraman. Ko'rishinglar mumkin, pochka pullar. Bu video aniq qiziq chiqishi aniq. To'g'rimi bolalar? Like bosinglar, obuna bo'linglar. Hech bo'lmasa 100 ta laykimiz bo'lsa ham boshlaymiz videoni. 100 ta laykimiz bo'lsa videoni boshlaymiz. Bolalar, obunani bosinglar. Yana nima ko'rsatsam ekan? Ha, boy mashinalarni ko'rsataman. Qani, ochilchi. Ana boy ekan mashinalari. Chiroyliligini ko'ringlar. Video qiziq chiqishi aniq. Aniq bu butun dunyodagi mashhurroq mashina. Uy, uy, uy. Va o'zimizning eski Spark. Ko'ryapsizlarmi? Men hattoki Sparkka ham topib keldim bolalar. Video qiziq bo'lishi aniq. Sparkka ham topib kelganman. Mana salonni. Vung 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 haydash mumkin. Aha, mana. Mana bu ham yaxshi-ku. Mana bu yer bizni poyezd yo'limiz. To'xtab turinglar. Kirib olay. Qani, ochaylik. Mana. Ya. Hali yetib keldik bolalar. Bundaymi? To'xtang, molni o'ldirmoqchiman, mayli. Rahmat. Bu yoqqa man bozor qilib qo'yganman. Bu yerda ko'ylak sotishyapti. Pulinglar ham yo'q ekan, bo'lmish ekansizlar. Bu yerda ishton sotishadi. Shim sotishadi даже. Bu yer esa yemakxona. Bu yerda noutbuk sotadigan joy qancha. Ana. Bu yer esa nima ekan? Oziq-ovqat. Qochchi, nechta pul, necha ming puling bor? Qoch. Yo'q. Lekin tamom. Bor, qarama, uyalmaysan. Pul yo'q, lekin nima bor? Yaxshi, yaxshi bo'ldi. Non sotadigan joy. Qani qochchi, non necha mingdan? 8 dollardan ekan. 10 dollar ko'p ekan. Bu yerda ko'proq sotishadi. Yo'qni ko'rsataman. Bu videoni qiziq chiqadi bolalar. Bolalar, bu videoni yaxshi chiqadi. O'shanga like bosib obuna bo'linglar. Tezroq, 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 tezroq. Bolalar, takdir tezroq like bosinglar. Даже biz tezroq obunali bo'lishimiz kerak. Bolalar, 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 tezroq, tezroq likelarni bosinglar. Yo'q. Bu videoda ham bitta sherigim bor. Bolalar, o'shanga obuna bo'linglar. Mehnat yaxshi, mehnatimizni ancha mehnat qildik bolalar. Obuna bo'lsanglar yaxshi bo'ladi. Bolalar, hozir mana ketyapman. Yig'ilchi bolalarni shundoq qilib turib, shunaqa obunalar, 100 ta obunachi yo 100 ta layk bo'lsa, videoni boshlab yuboraman. Video qiziq bo'lishi aniq. Mana bu minora bor, buni men bo'lishim mumkin. Chunki men har kuni tongda va kechqurun chiq qoqi. Mana bizda kamera. Rozetkalar ham ko'p. Bola, obuna bo'linglar tezroq. Bola, yo'q, tezroq obuna bo'linglar. Biz videoni boshlashimiz kerak axir. Videosiz qiziq emas-ku axir Minecraft. Biz ham Minecraft YouTube kanali ochyapmiz. Axir obuna bo'lib qo'yinglar.